Mana shu qorong'ida reklama qilishga majbur qilgan Hot Dog House Qibray sentrida bundoq Makrodan to'g'ri o'tganingizda Hot Dog House shunday shashlikli. Endichi buni bitta yeysiz, keyin mazasini shuni kommentariyaga yozib qo'yasiz. Qibray Bubba, Balenciaga drip, no freeze. We move silent, call it street expertise. Climb so high, haters get no peace. Heartbeats to the rhythm, never cease. Qibray sentrda Hot Dog House butun O'zbekiston gapiryapti. Shef повар, nimalar qilib tashladingiz? Dastlabkani tekin qilib qo'ydik. Har juma 4 taga bitta aksiya qilib qo'yganmiz. Dastlabkamiz bepul, 3 kilometr ichiga. И mazasini ham xudo xohlasa yoqadigan umiddamiz. Hammaga yoqyapti, xush kelyapti. Bemalol murojaat qilishinglar mumkin.